Kaan Saroy Medya takdim etti. Kunam sketti. Ha, nimasini aytasan? Xo'sh, bugun meshqildinglar. Men bajargan hamma topshiriqlarni qildingizmi? Qarang, biz mana bu reja bo'yicha ishlaymiz. Siz. Ishqilib, boshlig'imiz kelib qolmasin. Xayolingiz qayerda? Ana, eshityapsizmi? Sizga aytmadim? Ha, eshitdim. Tushundim. Tushunarli, yuring. Xo'p, ketdik. Yonidagi majnunni qara. Ay! Voy! Oy! Eh! Oyog'izga hech narsa qilmadimi? Oyog'izga hech narsa qilmadimi deydimi? Bo'ldi, kulma, kulma. Bo'ldi, bo'ldi, hop. Ol mana bularni ket. Hali. Qoching kerak. Sayyoraman Kuzdan oqqan jonlar sifat boraman Dardga topmay chora bichoraman Bosh yurib beshigingda yolvoraman Safargidek yana yiqilib tushmang. Rahmat sizga. Qo'lim.